samandar degan profildan assalomu alaykum mening savolim namoz o'qigandan keyin o'zi duo qilishi kerakmi yoki boshqalar ham qo'shilib o'qisa bo'ladimi javob uchun rahmat namoz o'qigandan keyin jamoat bilan namoz o'qilgan bo'lsa jamoat bilan birga duo qilishlikni hech qanday yomon tomoni yo'q chunki jamoat bilan duo qilish mavzulari nabiy alayhissalotu vasallam sahobalar sahobalardan keyingi tobiiylar saraf ummatning hayotida o'rnak sifatida mavjud payg'ambar alayhissalotu vassalom duo qilganlari atroflarida sahobalar omin deganliklari sahobalardan ba'zilari bunga o'xshagan jamoaviy bo'lgan duolar masalan yomg'ir so'rab qilingan duolarda jamoaviy duo duolar yoki kusuf namozlari husuf namozlari oy tutilgan quyosh tutilgandagi namozlar qattiq zilzila qattiq jala bo'lgan paytda umumiy balvolarda yig'ilishib duo qilganlari asarlarda aziz katta ulug' zotlarni ishlarida bor bular tajribalar albatta bularga amal qilsa bo'ladi keyin farz namozlarini o'sha şey, jamoat bilan duo qilish lekin nafl namozlarda imkon qadar o'zingiz uyda o'qisangiz alohida duo qilsangiz bo'ladi yana ba'zi rivoyatlar bor nabiy alayhissalotu vassalomdan qadr kechalarida yosh bolalarni ham turg'izardilar ahli ayollarni ham turg'izardilar bidor bo'lishini xohlardilar duoga sherik bo'lsin qadr kechasining barakatidan bahramand bo'lsin degan ma'noda bular demak bunga o'xshagan narsalar targ'ib masalalariga kiradi targ'ib masalalarida biroz yengilroq qarash kerak ya'ni rivoyat sahih bo'lsagina amal qilamiz muhaddislar qo'ygan turuqqa mahkam yopishib olishimiz kerak degan narsani odamlar ulamolar qattiq ushlab olishmaydi chunki biz darslarimizda yaxshi e'tibor bergan odamlar biladi ajratib oldi hadis ulamolarining hadisga qo'ygan sahih yoki zaifligiga qo'ygan shartlari qattiqroq hisoblanadi lekin targ'ib tar'ib masalalarida ba'zi zaif hadislarga zaifun jiddan bo'lmasa o'ta zaif bo'lmasa amal qilishlikdan man qilishmaydi chunki ba'zi hadislarni zaif e, deb ba'zi muhaddislar aytgan bo'lsa qolganlari uni hasan deyishgan ba'zilari sahih ham degan o'shaning uchun targ'ib masalasi shunga o'xshagan duo qilish salovatlarni ko'p zikr qilish istig'forlarni ko'p aytishlik masalalari haqida kelgan e, rivoyatlarga ya'ni sahihlik masalasiga qattiq targ'ib qilinmaydi nima qilinadi bunga amal qilsa bo'laveradi deyiladi chunki alloh taolo umumiy ma'noda ya amanu y degan ey iymon keltirganlar ollohni zikr qilinglar ko'p zikr qilinglar degan shunga o'xshagan narsalardan ulamolar keltirib tajriba bilan ba'zi narsalarni xalqqa e, aytishgan qilishgan natijasini ko'rishgan mana yaqinda solatan noriya bilan solatan tunadjina yoki istig'for aytishlik falon millionta aytaylik yoki shunga o'xshagan duolar e, bizni hozir xalqimizga butun insoniyatning boshiga kelib turgan musibatlar chog'ida moddiy tadbirlarni qilyapmiz ko'chaga chiqsak maska taqyapmiz uyda karantin o'tiribmiz tibbiy soha egalari qo'ldan kelgancha vaksinalarni harakatini qilishyapti dunyo bo'yicha chetdan narsalar olib kelishib kasallarni karantinga olishib davolashyapti birodarlar xushxabar o'zbekistondagi qirq to'qqizta koronavirus bilan ya'ni og'riyotgan bemorlarimizdan beshtalari hozir tuzaldi hozir ya'ni og'ir vaziyatdan yengil vaziyatga palataga olishgan o'n to'rt kun karantindan keyin qo'yib yuboradi deyishyapti yana javob berishadi bu yaxshilik alhamdulillahi robbil alamin balo chekinishni boshladi bu baloni chekinishligi o'sha aytganimizdek moddiy jihatlarni hammasiga qo'ldan kelgancha qilish lekin tavakkul uchun qoladigan joy bor o'sha joyda istig'for duo zikr tajribalarni qilishimiz kerak albatta hayotni ichida ham harakatimiz bor lekin to'xtab turib bismillah astag'firulloh bilan hech narsaga amal qilmasdan ko'chaga chiqib ketaverish emas islom real din ya'ni real ko'z bilan qaraydigan din hayotga istig'for duolar tajriba solatan tünacina, solatan noriyalar qadimda ya'ni shar'iy hadis turuqlarida dalillari yo'q to'g'ri lekin solat unin ichidagi ma'nolar unda qilinadigan duolar ko'pchilikka ya'ni duoning siyg'asi ma'nosi o'rgatiladi va buni ko'pchilik bo'lib duo qilib o'qiydi to'rt ming to'rt yuz qirq to'rtta deydi ba'zilar ba'zilar ko'proq ba'zilar kamroq tajribalarda buni foydasini ko'rgan odamlar shuning uchun shu narsalarga amal qilishadi bu sunnatda bor demasdan turib tajribada bor buni qilsa bo'ladi inshaalloh bundan duosidan umid qilinadi desa zarari yo'q nima zarar bo'lishi mumkin nima bidat sifatida payg'ambar alayhissalotu vassalom qaytargan bidat xatarli ishga tushib qolishdan nima bizni qutqaradi desa shu amalni sunnat rasululloh shuni qilganlar degan davoni qilmasak bo'ldi bu davoni qilsa unda xatar dinda yangilik to'qigan bo'ladi tushunyapsizmi ya'ni islomga kengroq fikr bilan dinning usullarini ya'ni umumiylashtirib amal qilish kerak ulamolarga ergashish kerak ya'ni bunga o'xshagan narsalarni tajriba o'laroq qilsa zarari yo'q masalan qur'on hatmlari hatmdan keyingi duoni ijobatligi to'g'risida hadislar bor nima uchun chunki qur'onda ismi azam yashiringanligi to'g'risida rivoyatlar bor allohning ulug' ismlarini zikr qilib duo qilsangiz ijobatligi to'g'risida rivoyatlar bor hatm qilib bugungi kunimizdagi vaziyatlarda tibbiy sohaga yordam berolmayotgan uyda o'tirgan karantinda o'tirgan odamlar bekor behuda o'tirmasdan buni qilsa nimasi yomon yaxshi albatta ba'zilar ahli ilmlardan so'radi shu kunlarda bu koronavirus vabosi islom ummati uchun biz uchun ne'matmi balomi dedi deganda ajoyib javoblardan meni e, ya'ni ko'nglimdagi javoblardan ba'zi ulamolar aytibdiki agar san o'sha şey, virus sababli karantin ishlaring hech iş narsasi ko'chada to'xtab uyda o'tiribsan qazo namozlaringni o'qib qur'on tilovatlarini qilib xatolaringni e'tirof qilib allohga istig'for aytib allohni o'ziga qaytgan bo'lsang bu, bu virus san uchun allohning ne'mati bo'ldi bu virus san uchun oallohning ne'mati bo'ldi nima uchun ollohga qaytding ya'ni alloh taolo o'zini bir imtihonini jo'natib o'zini eslatdi o'zini eslagan odamlarga bu ne'mat bo'ldi lekin shu baloni ustida ham olloh sening tepangga o'limni soyasini solib tursa ham uyingga kirib olib g'iybatdan to'xtamagan bo'lsang xatolaringni e'tirof qilmagan bo'lsang ibodatlaringdagi kamchiliklarni to'g'rilamayotgan bo'lsang xostatan trol profillarni ochib yurgan birovning shaniga obro'siga tajovuz qilib montaj qilib davom etayotgan bo'lsang bu sanga ollohning balosi bo'ldi hali ham ollohni eslaganing yo'q o'lim qosh bilan kiprik orasida yaqin turganligini sanga eslatdi eslaganing yo'q endi sanga nima bo'ladi sanga to'satdan o'lim keladi ollohdan so'raymiz bunday oqibat e, bo'lishligidan panoh berishligini lekin shunaqangi imtihonlarda ibrat olmagan odamni shunaqangi botil ishlar ustida alloh taolo to'satdan jonini oladi botil ishni qilib turganda jonini oladi alloh taolo va qiyomatda botil ishni qilib turgan vaziyatda tiriladi shuning uchun bu e, zikrlarni allohni eslash istig'forlar aytish albatta yaxshilik targ'ib masalalari hatto mana ulamolar sahihul buxoriyni xatm qilishlik masalasini ko'tarib chiqishdi diniy idora ko'tarib chiqdi avvalo o'zbekistondagi musulmonlarimiz qilishdi bu ishni keyin butun dunyo musulmonlari muhammad avvoma hafizahulloh muhaddis faqih mufassir bo'lgan olim zotlardan turkiyada hozir qo'nim e, topganlar suriyalik alloma shayx muhammad sodiq muhammad yusuf rahimllog ustozlaridan bugungi kunda eng peshvo zotlardan shu kishining buyruqlari tavsiyalari bilan butun dunyo musulmonlari sahihul ul buxoriyni xatm qilishlikni mana shu balolar boshdan ketsin uchun o'rtaga tashlashdi mana bugun yoki ertaga xatm tugaydi yuzta yuztadan bo'lib oldi bizni o'zbekistonda ham qancha musulmonlar bilganlar o'zi alohida xatm ham qilyapti hech kimga aytmasdan duo qilamiz deb lekin jamoaviy bu ish bo'lyapti shu ishni nima qilishyapti şey haligi masxaravozlar bor masxaravoz degani man yengil bu yengil hozir masxaravoz desa u qanaqadir kasb bo'lib qoldi o'shaning uchun undan seskanmayapti lekin qur'on masxaravozlar haqida istehzo qiladiganlar haqida o'ta og'ir qattiq gaplarni gapirgan iymoni bor odam mana shu qilayotgan ishlarini oyat va hadislarga ko'ra o'ta og'irligini ehtimolini eshitsa badani seskanishi kerak qilayotgan ishidan darrov to'xtash kerak shu ishni qilib yurganlarga qo'shilib yurganligidan o'zi qo'rqib ketishi kerak to'xtash kerak tavba qilish kerak nimaga buni aytayotgan odam kim bo'lishidan qat'iy nazar kitob va sunnat qur'on va hadisga ko'ra dalil aytyaptimi bu dalilga o'zini sop ko'rish kerak meni yomon ko'rishligi man aytayotgan oyat va hadislarning ma'nosiga amal qilishlik qilmaslikni taqozo qilmaydi shu ba'zi odamlar shu montaj qilib musulmonlarning obro'siga tajovuz qilib musulmonlarga kofirlarni montajini yopishtirib shuni po'stiga qo'yib tagida hiring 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 qilib hirin turganlar u musulmon shaxsiyatni qilayotgan ishini masalan deylik e, bir musulmonni din shar'iy nuqtai nazardan aytgan gaplarini kesib uni masxaraga aylantirish bil ittifoq kufr birodarlar bil ittifoq buni abror muxtor ali aytadimi boshqa odam o'qib beradimi qur'on sunnatda ittifoq qilgan ulamolar munofiqlarning amali bu munofiqlarning amali buni hech kim musulmonlar shunaqa qilgan demaydi tarixda hech kim bu ishni qilmagan payg'ambar alayhissalotu vassalomning da'vatlari shunaqangi ta'sirli ediki eshitgan odam mahliyo bo'lib qolardi biroz fikrlab iymonga ge kelib ketardi buni payg'ambar alayhissalotu vassalomning gaplarining o'ta shiralik ta'sirli yoqimli haqiqatga insonni chorlashlik ma'nosida o'ta ta'sir kuchini bilgani uchun mushriklar nima qildi payg'ambar alayhissalotu vassalomning shaxsiyatlarini obro'sizlantirishga urindi nimaga shaxsni obro'sizlantirish uni u zotni kalaka qilish ustilaridan kulish bilan gaplarini istehzo qilishdi istehzo arab tilida bu o'zbekchada de istehfof deyiladi past sanash pastsanash pasaytirish ya'ni shunaqa qilishdi munofiqlar ham madinada xuddi shu ishni şu, qilishdi munofiqlar birodarlar mana sahihi buxoriyni xatm qilamiz desak troll profillar buni ustidan kulib o'tirishibdi tarixda buni katta katta muhaddislar mo'g'ul tatarlari islom ummatini iste'lo qilib boshiga balodek yopishgan paytida buni butun ummat oyoqqa turib tafsir shu sahihi buxoriyni xatm qilishgan birinchi xatm tugagan paytdan boshlab balo chekinishni boshlagan bugun hatm xatm tafsir Uh, ya'ni sahih buxoriyni xatmi tugab boryapti hozir tugashi arafasida ba'zi joylarda tugatdi o'zbekistonda beshta odam tuzaldi albatta moddiy jihatlarini man uh, ko'zdan tashqariga chiqarmayapman albatta moddiy jihatlari ham bor lekin xatmlar albatta bu duolar ijobati bor saudiyada yigirma sakkizta odam tuzaldi virusdan tuzaldi islom ummatining ichida bu yutuq bu buni kalaka qilishyapti nima uchun nifoq amallariga o'rganib qolganlari uchun man biroz og'irroq qo'nishdim ya'ni biroz og'irroq gapirdim ba'zi o'rinlarda bu meni gapim emas edi hadis aytdim man imom hokim mustadrokda sahih ikkita sahihning shartiga ko'ra sahih degan imom buxoriy imom muslimlarning shartiga ko'ra sahih deb topgan hadislardan biri musulmonning obro'siga tajovuz qilish o'z onasiga zino qilishdan ko'ra og'irroq ekanligini nabiy muhtaram muhammad sollallohu alayhi vasallam aytganlar bu gapni gapirsak nima deyishyapti abror birovlarni onasidan so'kyapti deyapti man hech kimni onasidan haqorat qilmayapman man hadis sharifda kelgan montaj ishini qilayotgan odamlarning amali mana bu hadisga tushadi deyapman ular nima qilyapti ha biz o'sha onasiga zino qiladigan odamlarni uzi qorasimiz deb davom ettiryapti burxoniddin ibn ziyoviddin degani onasi o'z onasi bilan zino qilishlik gunohini bila turib ikki barobar bu amalni davom ettiryapti musulmon odam oden... hadisda kelyapti u yomon ko'rgan odam aytishni yoki u odamlar meni yomon ko'rishadi nimaga ularga ilmiy asosda javob e, berganligim uchun yusuf davron birodarimizni xatolarini ilmiy asosda beshta bahsda javobini berdim davomi bor inshaalloh bu bahslar to'g'risida tillari tutilib qoldi nima qilishni bilishmayapti ya'ni bular montaj bilan istehzo bilan bizni haqorat qilish bizga nisbatan turli mana shunaqa o'yinlarni munofiqlar sahobalarga qilgan munofiqlar sahobalarning qorilariga imomlariga ahli ilmlarga qilgan ishlarni bizga qilib kelishayotgandi bu bahslarga tillari tutilib qoldi nimaga kallalari yetmaydi kallalari yetmaydi shuning uchun nimaga o'tishdi endi istehzoga o'tishdi keyin man haqimda har xil gaplarni bir birlariga yozib tarqatishyapti ayollar masalasini oraga tiqishyapti bu ularning aslida mag'lubiyatini tan olganligi asli shu hozir ko'rib turibdi bu burxoniddin ibn ziyoviddin profilini ochgan boshqa profil bilan ko'rib turibdi meni agar musulmon bo'lsang bu burxoniddin ibn ziyoviddin profili musulmon bo'lsang sanga islom nuqtai nazaridan gapiraman meni profilimni olib qo'y meni eshitma manmas bu gap qur'onning gapi bu gap nabiy alayhi alayhissalotu vassalomning gapi qur'on munofiqlar haqida qul abillahi va ayatihi va rasulihi kuntum tastaziun degan ollohnimi uning oyatlarinimi uning rasuli rasulinimi masxara qilasizlar bu oyatni tepasida biroz teparog'ida shu oyatning boshlog'ida abdurahmon ibn af roziyallohu anhu bilan yana bir kambag'al sahobaning voqealari ustidan munofiqlar kulganligi to'g'risida voqea kelgan abdurahmon ibn avf roziyallohu anhu to'rt ming uqiya oltinni to'rt ming uqiya oltinni payg'ambar alayhissalotu vassalomning oldilariga olib kelib tashlaganlar mana ollohni rasuli olloh yo'lida sadoqot qildim deb shunda bir kambag'al ashijamidi nomlari esimda yo'q Ee, bir sahobiy kambag'al sahobiy bir so sah, xurmoni bir so qancha bo'ladi yarim chelak xurmoni olib kelib olloh yo'liga sadoqot qildim degan shunda alloh taolo o'sha şey, munofiqlarni sifatlarini aytgan munofiqlar nima degan abdurahmon ibn afkni ko'rsatib bu riyo qildi deyishgan to'rt ming uqiya tilloni olloh yo'liga sadoqot qildim degan sahobani amalini emas shaxsini obro'sizlantirish uchun bu riyo qildi deyishgan bir so yarim chelak bir chelak atrofiga yetib yetmagan xurmoni olloh yo'liga sadoqot qildim desa shuni sadaqasiga olloh va rasuli muhtojmi deyishgan olloh boy bo'lsa bu bir soga muhtojmi mə? bu kallasi bormi buni deyishgan ko'p sadoqat qilganni shukur qilishmasdan riyo qildi deyishgan oz sadoqat qilgan odamni ustidan kulishgan munofiqlarni ishi shu hozir o'sha burhoniddin ibn ziyoviddin sanga yüz mü? olu bu gap hozir bizni qilayotgan amallarimizni farazan xato deysan ho'p yuzda yuz xato bo'lishi mumkinmi hamma gapimizni olib olib montaj qilishingdan o'sha munofiqlarni bugungi kundagi vakili ekanligingdan xavotir qilmayapsanmi agar musulmon bo'lsang musulmon bo'lmasang san bilan inshaalloh mahkamatul kubroda astoydil gaplashamiz man bunga iymonim bor yuzim ochiq yuzma yuz gaplashib turibman lekin madinadagi munofiqlar bugun hech kim tanimaydi munofiqlarning dodasini taniladi kattasini eng kattasini tanishadi bo'ldi lekin tarixda la'nat bilan qolgan odam qolgan munofiqlarni sahobalar ham tanimagan bitta bitta sahoba huzayfa roziyallohu anhu bilgan laqablari sirrun nabiy payg'ambar alayhissalotu vassalomning sirdoshlari edi payg'ambar alayhissalotu vassalom munofiqlarni nomma nom huzayfaga aytgandilar falonchi munofiq pustonchi munofiq deb qolgan odamlarga aytmaganlar ha munofiqlar yashirin harakat qilishardi munofiqlar yuzini berkitib olgan edi munofiqlar faqat musulmonlarni ko'p sadoqat qilganligini riyo deb nomlab odamlarga tarqatishardi oz sadoqat qilgan odamni seni sadaqangga olloh muhtojmi bu din shunaqa ahmoqlar dinimi qilib masxara qilishardi bundan boshqa nima qilyapsizlar murxoniddin ibn ziyoviddin nima qilyapsan va qilayotgan ishing musulmonlarga faqat bir dahriy bilan yoki bir havorij bilan yoki bir boshqa e, din dushmani bilan mujodalangni hech kim ko'rmaydi chunki yuzi berk odamning mujodalasi yo'q o'zi u mijodala deyilmaydi yuzi berk odamni xiyonat deyiladi xoin berkinib olib poylab turadi orqangdan pichoq urish uchun hoyin bulad faqat musulmonlarga bunaqangi ish qilishidan demak bular islom dushmanlari tomonidan yuritiladi bunga man o'sha tarixda bo'lgan voqealardan mana sahih buxoriyni xatm qilishlikni masxara qilganlik masalasida chiqyapti gap ba'zi misollarni keltiraman birodarlar o'rni kelib qolganligi uchun ko'zimizni ochishimiz kerak uni atrofida yurganlar aksari meni tinglayapti hozir o'zi ham tinglab turibdi ba'zi masalalarni aytamiz istehzo shunday narsaki asosiy mavzuni ikkinchi planga tushirib qo'yadigan usul bu man buni misolini aytganimda tushunasiz u qanaqa u qanday bo'ladi asosiy planda nima allohga shirk ke keltirmaslik allohga ke itoat rasuliga itoat turadi birinchi bilanda allohga va uning rasuliga itoat qilish kerak bo'lgan mavzularni istehzo qilsa inson kuladi mana bu masalalar istihfof bo'lib qoladi yengillashib qoladi unga amal qilmaydi keyin odamlar kuladi askiya qiladi dinning dinligi qolmaydi buni misolini burxoniddin ibn ziyoviddin seni misolingni ko'ramiz o'zbekiston tarixida ya'ni mustaqil bo'lganimizdan keyin biz tirik o'zimiz guvoh bo'lib turgan vaziyatlarda jihod mavzusi o'zbekiston telekanallarida ommatan hammasida hech qanday senzurasiz o'zimiz qo'ygan o'zimiz reja qilgan taklif va tasdiq bilan butun o'zbekistonga e'lon qilindi jihod haqida mavzular aytildi va bu mavzular ko'plari raddiya sifatida keltirildi kimga raddiya suriyada qo'liga qurol olgan o'zbekiston mamlakatini kofirlar mamlakati deb e'lon qilgan yaqin kunlarda boramiz o'zbekistonda qonlar oqizamiz Sen murtadlarni kallangni hammangni olamiz deb o'zbekcha gapirayotgan havorijlarga qarshi raddiyalar edi ilmiy raddiyalar edi buni tagiga chizamiz ilmiy raddiya u nima degani o'zbekiston rostdan kofirlar diyorimi agar kofirlar diyori bo'lsa bu joy dorul harbmi dorul harb bo'lsa bu joydan hijrat vojib bo'ladimi hijrat vojib bo'lsa bu joyga haqiqatda qurol ko'tarib kelib bu mamlakatda yashayotgan odamlarni o'ldirish kerakmi degan savollar o'ta qaynoq savollar sifatida turgan edi o'zbekistonda hech kim bunga javob bermayotgan edi berolmayotgan edi nima uchun chunki ba'zi senzuralar bu masalalarni o'ta nozik o'ta xassos masalalar sifatida e, senzuraga uchratib turgan edi natija nima bo'ldi natija qo'liga qurol olganlar bu jumlalarga ishonib suriyaga ketdi o'zbekistonmish kofirlar yurtiymish dorul xarqmish farzi ayin bo'libdi jihod va bu farzi ayin o'zbekistonga yaqinda kirib boramiz boshinglarni olamiz ariqlarda qon oqizamiz deya oldirdi ularga to'g'rimidi bu shar'an to'g'ri emas edi nimaga o'zbekiston islom diyori abu hanifa rohimahullohning o'zlarini shartlarida ham mahmud abdulmo'min man abu hanifaga ergashaman deb matn o'qib matn o'ziga raddiya bo'lsa ham mana shu matnga ergashaman deb mutlaqo boshqa gapni gapirib o'tirdi buni ko'rganlar bor o'zbekiston dori islom musulmonlar yurti abu hanifaning rohimaulloh Uh, imom molikning imom uh, ahmad ibn hambal imom shofiiylarning ishtihod o'rinlari va ularning shogirdlari mutlaq barchalari bir ittifoq doril islom deb qo'ygan shartlarida de sanab o'tdik keyin qachon doril islom bo'ladi o'zbekiston nimaga doril islom desa birinchi shart musulmonlar tomonidan fath qilingani uchun doril islom deyiladi o'zbekiston to'g'rimi to'g'ri musulmonlar fath qilgan qutaybi ibn muslim rohimahulloh tomonidan fath qilingan tamom islomni qabul qilgan xalq ikkinchi shart nima aholisi aksari musulmon aksari bu abror muxtor ali aytayotgan gap emas e'tibor bering shunga man chunki bunga qaytaman bu gapga to'qson besh foiz o'zbekiston aholisi musulmon tamom aksar diniy hukmlar ya'ni fardiy bo'lgan hukmlar sultoniy hukmlar emas fardiy bo'lgan hukmlar aksari amal qilinadi ya'ni beshta rukun amal qilinadi musulmonman desa aksar musulmonga tazyiq yo'q ya'ni musulmon musulmon diniy erkinligi bor musulmonman deyishlikka chekinmaydi orqaga musulmon besh vaqt namozini o'qishga imkoniyati bormi bor ramazon ro'za tutadi zakotni beradi haj amalga oshiriladi azoblar aytilyaptimi aytilyapti jumalar o'qilyaptimi o'qilyapti man hozir koronavirus masalasidagi zaruratni aytmayapman bo'lgan hodisani aytyapman bularni biz olib chiqdik va ilmiy raddiya berdik bu raddiyada ko'zlangan maqsad nima qo'liga qurol olgan o'zbekiston xalqini qonga botiraman deyotgan jinoiy guruhning gapi shariatga muvofiq emasligini isbotlash edi va bu isbotladik buni isbotlaganimizdan keyin burxoniddin ibn ziyovuddin degan profil nima qildi men tomonimdan aytilgan asli shariatning gapi bo'lgan aksar aholisi musulmon o'zbekiston yurtini to'qson besh foizi musulmon degan gapimni kesib olib bitta otarchini ashulasini yarim yalang'och ashulasini qo'yib montaj qilib mening shariatga ko'ra aytgan gapimni istehzo qildi va bu gapni ikkinchi planga o'tkazib qo'ydi o'zini harakatida sodda omi odamlar o'zbekistonda e, siz o'zbekistonni yaxshi bilmas ekansiz she'r to'qidi ya'ni she'r qur'on hadis ishtihod mushtahidlarning gapiga qarshi she'r to'qib javob berdi kim to'qirdi kab ibn ashraf to'qirdi sher to'qirdi u ham payg'ambar alayhissalotu vassalomning din haqidagi dalillik asoslariga qarshi kab Ka ibn ashraf she'r to'qirdi istehzoli she'rlar aytardi burxoniddin ibn ziyoviddin xuddi o'sha ishni qildi sher to'qidi gap meni gapim qilib talqin qildi endi nima kelib chiqdi burxoniddinning she'riga ko'ra o'zbekiston to'qson besh foiz musulmon emas ekan barlar diskotekalar ochiqligi o'sha hammasi kofir ekan demak haligi suriyada yurgan suriyada yurgan qo'liga qurol olgan yaqinda o'zbekistonga boramiz hammangni boshingni olamiz degan odamni tasdiqlayapti o'shani o'zbekistonga kirib kelishligiga ilmiy asosda shariat qur'on sunnatga ko'ra ishtihod mushtahidlarning gapiga ko'ra xato ekanligi haqidagi gapimizni istehzo montaj qilib ikkinchi planga tushirishga urindi nima uchun buni aytyapman buni gapini eshityotgan işte, işte oz sonlik odamlar bor o'zi oz sonlik odamlar bor bular aqida e'tiqod tushunchada jinoyatchilarga sherik bo'layotgan odamlar endi burxoniddin ibn ziyoviddinni o'zi naqadar qadri e'tibori bor mutlaqo e'tibori yo'q ya'ni bu e, ijtimoiy tarmoq profili kimligi ma'lum emas shaxsiyat ma'lum emas kimligi ma'lum emas munkar manokir ya'ni kimligi ma'lum emas odamlar uni gapi masalan noma'lum odamning gapi nima bo'ladi noma'lum bo'ladi maqsadi ham noma'lum bo'ladi lekin o'zbekiston aholisini to'qson besh foizi musulmon musulmonmi musulmon namoz o'qimasa ham musulmon deymiz biz chunki namozni inkor qilmasa o'qiyman inshaalloh desa musulmon u bu ishtihod bor biz hanafiy mazhabida shu noturidiy mazhabida bu gap bor biz moti deymiz bormi bor demak bu yurtga qarshi qurol ko'tarib kelish joiz emas natija bu edi mana bu natijani yo'qqa chiqarish uchun yuqorida bitta bizni gapimizni kesib oldi va u yoq' bu yog'dan otarchini ashulasini qo'ydi u yog'i bu yog'dan yarim yalang'och odamlarni ekranga qo'ydi natija nima bo'ldi bizni butun boshli ilmiy gapimizni go'yo o'zi va atrofidagilarga ikkinchi planga o'tkazib berdi go'yo bu qancha davom etishi mumkin ozgina davom etishi mumkin chunki buning botil ekanligi oz muddatda fosh bo'ldi o'zi o'chirdi keyin o'shani o'zi o'chirib yubordi nimaga chunki botil shu ozgina ozgina davom etadi bo'ldi unga qurbon bo'lgan odam qurbon bo'lib ketadi yangi yolg'onni davom ettiradi ko'ryapsizlarmi mana istehzoning munofiqlar amallari ekanligiga dalil istehzoning kufr amallaridan ekanligiga dalil bu abror muxtor ali yoki boshqa bir shaxsiyatni ahamiyati yo'q bu joyda bu joyda dinning asoslariga qarshi tarixdan beri amal qilib kelinayotgan usullardan biri istehzo montaj birovning gapirmagan gapini gapirdi de deb tuhmat tarqatish va bu asosda yana bizni ba'zi yutuqlarimizni aytib qo'yaylik bular shu qadar harakat qilyapti yigirma to'rt soat o'tirishibdi hozir eshitib o'tiribdi qizarib qizarib eshitib turibdi hozir yigirma to'rt soat harakat qilib eshitib montaj qilib masalan bir soat suhbat qilsam o'sha bir soatni ichida bir joyda xato ketib qolgan bo'lsa shuni topadi demak hammasini eshitadi bular har bir gapimizni eshitadi bu dunyoni o'zida azob bularga alloh taoloni ularni balolantirib qo'yganligiga dalil bu o'zi yomon ko'radi bizni lekin hammasini eshitadi battar bo'linglar yana mana shu astoydil eshitinglar o'zing yomon ko'rgan odamni gapini eshitishdan ko'ra azob bormi dunyoda <laughs> bu shunga mubtalo bo'lgan bechoralar xullas battar bo'linglar yuzingga tupurib tupuribordimu yuzing yo'qda degan qoyivoy <laughs> bunaqa odamlar demak shuni oqibatida de, man sizlarga ba'zi yaxshiliklarni aytay odamlar manga o'sha yoshlar o'n to'qqiz yigirma yigirma beshgacha bo'lgan yoshlikdagi yosh bolalar lichkamga yozadi o'zimga pastga bu kommentlarda yozadi haqorat qiladi san deydi bitta gaping ikkinchisiga to'g'ri kelmayapti deydi ba'zan sabr qilib so'rayman qaysi gapim diniy idora bilan diniy qo'mita haqidagi montajni tashlaydi ha bu rostdan ham ikkalasi ikki xil diniy idora boshqa tashkilot diniy qo'mita boshqa tashkilot tushuntiraman sabr qilaman nechtasi uzr aytib kechirasiz e, biz bilmabmiz bularni tuzog'iga ilinibmiz deydi deyapti de. biroz mubolag'a bilan aytganda kuniga kamida o'ntadanga to'g'ri keladi uzr aytib kechirim so'raganlari man bitta yarimtasini e'lon qilib ba'zan aytyapman ba'zan e, ko'pchiligi aytmang deydi shaxsan qo'limga pasportimni olib pullarimni hammasini tayyorlab tayinlab to'g'ri chiqib ketayotgan <laughs> paytimda suriyaga chiqib ketayotgan <laughs> paytimda sizni gapingizni eshitib orqaga <laughs> qaytdim deyapti nechta odamlar bu faxr ma'nosida aytayotganim yo'q bularning montajlarining oqibatidagi foydalarini aytyapman ular montaj orqali uni eshityapti va meni din dushmani deb o'ylayapti va o'zimdan to'g'ri kirib so'ragan paytida asl haqiqatni o'rganyapti natija nima musulmonlar foyda ko'ryapti bu xavfli birodarlar ya'ni bu mantajchilarni oqibati xavfli biz qo'rqmaymiz masalan bizga xavfli tarafi yo'q bularni haqni bilganingizdan keyin xavf yo'q bular atrofidagi odamlarga xavf tug'diryapti unga quloq solayotgan uni gapini e'tibor beringlar yigirmata atrofida odam yurgan bo'lsa o'n sakkiztasi trol o'zini yuzi yo'q o'zini basharasi yo'q faqat qorabotir deb qo'yi olgan xudbinbek janjalbekov deb qo'yib olibdi bittasi qo'qonlik millatdan haligi itarib tashlalgan odamlar bo'ladiyu xalq jirkanib so'rashmay qo'lgan bu bilan do'st bo'lib bo'lmaydi deb hamma haligi chetga chiqarib qo'ygan odamlar bor qo'qon juda katta joy alloh taolo bu qo'qonni e, yigitlarini rijollarini tarix mobaynida bugun ham bundan keyin ham inshaalloh haqiqiy rijollarni ko'p chiqaradi chiqargan lekin o'zi qo'qonlik emasu qo'qonlikman deb kirib olgan ba'zi bolalar bor o boshqa tatar satar profillari uxladi uni atrofida kalaka qilib yurganlar hozir xudbinbek janjal bekit o'lib bular shularni atrofida o'zining shaxsiy g'arizasini qondirish uchun bizga dushmanlik qilib yurganlar aslbek siddiq siddiqov degan bir bola bo'lardi ateist edi dahriy edi dahriylar bilan bo'lgan mujodalarda dahriylar bilan bo'lgan bahslarimizda aslbek siddiqovmi siddiqbekvmi siddiqov man bilan tashashgan bu, bu bola ham dahriylarni o'sha ilmiy bahslarda enasini uchqo'rg'ondan ko'rsatib qo'yganimizda orada bu bola iymonga kelib ibodatlarga o'tib hozir yaxshi ibodatli bolaga aylangan aslibek lekin bu hozir o'sha şey, xudbinbek janjalbekovga o'xshagan o'z onasi bilan zino qilishlik gunohini tap tortmasdan shariatda hadisda ko'rsatilgan qiladigan odamlarni ichida yuribdi dahriyligdan qutulgani alhamdulillah robbil alamin lekin bularni ichiga kirib bu farosat bu tushuncha bilan ularga qurbon bo'lib yurganligiga achindim man asilbek siddiqov buni kesib jo'natishadi ertaga buni hozir o'zi boshladi mana bir xonadon kesadida asilbekka meni dushman qilmoqchi bo'ladi mening shaxsiyatlariga dushmanligim yo'q g'oyalarga fikrlarga muxolifatligim bor asilbek siddiqov achindim sanga ukam dahriy eding bir paytlar olloh sanga iymon berdi ya'ni iymon ollohni hidoyati lekin bir qancha bir ba'zi sabablarga ko'ra sabab bo'lganman o'zing bilasan lekin hozirgi holating xavfli lekin hozir eshak o'g'rilari bilan yuribsan ko'zingni ochgin bu sanga meni akalik birodarlik nasihatim eshak o'g'rilari bilan birgasan nimaga bunaqangi qo'pol gapirasiz deydi ba'zilar ha bu qo'pol gapirishi kerak bo'lgan jamoa mening muxolifatim meni ilmiy suhbatlarda madaniy suhbatlarimda o'tirganlar biladi meni qo'pol emasligimni ilmiy suhbatda xohlagancha xohlagan doirada gaplashishlikka tayyorman man madaniy suratda lekin man xitob qilayotgan odamlar yaxshilikni bilmaydigan odamlar aytyapmanu o'z <laughs> onasi bilan zino qilish gunohi bu mana hadis sahih hadis desam burhoniddin ibn ziyoviddin man o'shamanda onasi bilan zino qiladiganlarni ishini man qilyapmanda deb davom etyapti ularga qanday gapirish <laughs> kerak muloyim gapirish kerakmi islom o'rni kelganda muloyim gapiradi o'rni <laughs> kelganda jiddiy gapiradi o'rni <laughs> kelganda jazosini ham beradi hazrati umar roziyallohu anhu qattiq turdilar abu ayubul ansoriygami abu muso ashariyga bo'lsa kerak bir hadisni aytganlarida payg'ambar alayhissalotu vassalom aytdilar deganlarida de. hazrati umar roziyallohu anhu abu musoga qarab bu hadisni rasululloh aytganlariga guvoh ge keltirasan degan agar guvoh olib kelmasang kuningni ko'rsataman deganlar sahobaga sahoba umar roziyallohu anhu islomning muhofizi shunaqa deganlar abu muso roziyallohu anhu ranglari oqarib madinani ko'chalarida odam qidirib falonchi bu yoqqa kel ha falon falon hadisni eshitganimda san bording san ham eshitganmisan ha eshitganman san içt, eshitganmisan ha guvohlarni olib kelib hadrati umarga aytganlar bular mana eshitgan shu hadisni rasulullohdan deganlar deganda hadrati umar aytganlar seni payg'ambar alayhissalomning nomidan yolg'on to'qmasligini bilaman lekin hamma ham, ham hadis deb gapiravermasin o'shaning uchun qattiq turdim senga deganlar hadrati umarni imom tabaroniy rivoyat qilgan bu e, subay ibn isl ismli odamning jazolanishligi mashhur bo'lib ketdi buni ko'p aytdik urganlar urib mamataloq qilib tashaganlar, orqalarini yorib olganlar, qolat tashaganlar. dindan shunaqangi keskin muomala qilinishi kerak bo'lgan o'rinda yumshoq gapirmaganlar asilbek siddiqov eshak o'g'rilari bilan yuribsan sanga bu ogohlantirish ya'ni e, e'tiqodiy ogohlantirish man bir ko'cha odami emasman yoki jazolaydigan samosud qiladigan odam emasman lekin bu ketishing yaxshi emas shuni aytib qo'yay dedim hali yoshsan iqtidoring bor ilmiy salohiyating bor lekin eshak o'g'rilari bilan yuribsan eshak sutini ichirib yuboradi senga keyin havorijlikka o'tib ketasan mana shu ketishingda ogohlantirish bu qabul qilsang alhamdulillah o'zingga foyda qabul qilmasang man yetkazdim sanga o'sha xudbinbek janjalbekovning e, atrofida yuribsan yoki boshqa havorij bo'lgan it emganlar bilan yuribsan ko'zingni och it emgan degan gap ham meni gapim emas birodarlar har bitta gapimni xatosi bo'lsa uzr aytaman shaxsiy xatosi bo'lsa payg'ambar alayhissalotu vassalom aytgan havorijhlarni nazarda tutyapman it emgan ular chunki itlik qilmasa musulmonni o'ldirmaydi bugun bittasi yozyapti kim abdulloh mujohid degani nichkada ham gaplashdim siz deyapti dinga xiyonat qilyapsiz deyapti meni dinga xiyonat qilyapsiz yengil gap emas bir inson dinga xiyonat qilsa kofir bo'ladi dindan chiqadi bu gap get, yengil gap emas ahli sunna val jamoa nuqtai nazaridan qarasangiz yengil gap emas bu lekin havorij nuqtai nazaridan qarasangiz oddiy gap ular aytadiki ular xoin deydi musulmonlarni aksariyatini bularning boshlanishi o boshida payg'ambar alayhissalotu vassalomni adolatsiz dedi yengil gapirdi u adolat qil dedi ey muhammad adolat qil taqsim noto'g'ri bo'ldi dedi taqsim noto'g'ri bo'ldi dedi o'sha havorijhlar hazrati uma aliyni kelib san kofir bo'lding dedi tavba qil dedi dalil desangiz dalil yo'q tahkim voqeasi dedi tahkin voqeasini tagini surishtirsangiz havorishlar dinni yaxshi tushunmaganligidan bu xulosaga kelganligini bilasiz bugun bular ham shunaqa manga aytyaptiki dinga xiyonat qilyapsiz deyapti man aytdim qaterda xiyonat qildim o'ziz bilasizki ichingizda deyapti shariatda shunaqa gap bormi shariat hissiyot dini emas birodarlar shariat dalil dini qulhatu burhanakum inkuntum agar sodiq bo'lsang davoingda haq bo'lsang dalil keltir yo'q dalil yo'q o'zingiz bilasizu o'zingiz undoq qilgansizu siz bundoq qilgansizu montajlar bilan yuribdi xolos abdulloh mujohid degan profilni qo'yib olgan rasmga abdul quddus rohimul rasmini qo'yib olibdi birovni rasmi birovni tahoratini qilib olgan namoz o'qib yuribdi tahorat qilmaysanmi yo palonchi tahorat qilganku ha o'shani tahorati bilan man uslubni ko'ryapsizmi man mush dinga xiyonat qilyapman yigirma minut yozishdim telegramga ham yozdi u birorta dalil yo'q birorta dalil yo'q dinga o'zi buni lug'atni to'g'ri aytish kerak dinga san qarshi chiqyapsan degani aslida bizga qarshi chiqyapsan degani chunki havorijlarning usullarida havorijlar din deb o'zini nomlaydi islom dini deganda o'zini tasavvur qiladi kim unga qarshi bo'lsa dinga islomga qarshi bo'lgan deb o'ylaydi mana yani shu usulda ular dinni shunaqa tushunadi o'zidan boshqa hammani kofir deydi ularga qarshi chiqqan uchun san kofir bo'lding deydi abu hanifa rahimahullohni uylariga bostirib kirgan bular havorijlar kufada uylariga bostirib kirishib abu hanifani rahimahullohni alloma olim mushtahid zotni yoqalaridan ushlashgan tavba qil deyishgan manga aytgan gap man masalan abu hanifa emasman abu hanifagaki shu gapni gapirgan deyapman endi biz nima bo'libmiz degani bu tushunyapsizmi ko'pchilik shu gapni gapirsak noto'g'ri tushunyapti o'zingni abu hanifaga tenglama deyapti man abu hanifaga o'zimni tenglamayapman abu hanifaga teng bo'laolmaymiz lekin havorijlar abu hanifa rohimaullohga <laughs> gap gapirgan havorijlarga bugungi havorijlar teng bo'ladi uni aytyapmiz misol bu tarafda ya'ni qiyas maal farik qilmaslik kerak man kimni misol qilyapman abu hanifaga o'zimni misol qilmayapman abu hanifa rahimaullohga tavba qil dinga qayt degan havorijni san havorijhga misol qilyapman shunda to'g'ri bo'ladi tushunyapsizmi manga aytyapti dinga qayt deyapti abu hanifaga ham dinga qayt degan shunda abu hanifa aytganlarki qaytdim deganlar tavba qildim deganlar chiqib ketganlar shunda havorijlarni raisini yonida turgan noiba aytgan bu bizni aldab ketdi degan ha nimaga aldadi qo'lida qurol bor gap talashsa o'ldiradi abu hanifani ham chunki sahobalarni o'ldirib kelgan avlod bu o'sha şey suriyada o'zbekistonga boraylik hammangni bo'yningni olamiz e, ariqlarda qon oqizamiz degan odam musulmonlarga qarata aytyapti buni e'tibor beryapsizmi shuni oqlayapti burxoniddin ibn ziyoviddin o'z onasini eri profil qo'polmi ha qo'pol shu qo'pol ishni qilishyapti ular ya'ni ularni qilgan ishini aytyapman bu gapni ommalashtirib birodarlarni onasidan so'kdi deyapti yani an jipiriq kashanda bor xotinlarga yalang'och rasm jo'nating degan u yolg'on gap u man birovlarni onasini hech qachon haqorat qilmayman bu noto'g'ri gap bu lekin bu amal shunga o'xshatilyapti hadisda qaytirib olib kelinglar bizni aldadi nimaga chunki bu bizni dinimizdan tavba qildim dedi bizdan tavba qildim deyapti bundan nima kelib chiqadi havolihlar din desa o'zini tushunadi abdulloh mujohid nomini qo'yib olgan din deganda o'zini tushunyapti u dinga xiyonat qilding degani manga xiyonat qilding demoqchi o'shanda to'g'ri ular uning nazaridan to'g'ri shariatda unaqa gap yo'qki san din emassanki nimaga sanga tavba qilishim kerak san dinga xiyonat qilding nimaga chunki ularning qilayotgan faoliyatlari jinoyat ekanligini fosh qilgan amalimiz bor bizni o'shanig uchun bizni xoin deyapti bular abu hanifa rhil olib kelishgan qaytarib keyin boshqa savollarni berishgan aytishganki mana shu ko'chada deyishgan ko'chada ikkita janoza turibdi bittasi zino qilgan zino qilish oqibatida o'ldirilgan janozasi turibdi bittasi aroq Aragı ichib aroqni oqibatida mastlikdan o'lgan bu ikkalasi kofirmi mo'minmi mu, mu, deb so'rashgan abu hanifa aytganlarki bular yahudiylarmi deganlar ko'chada turgan janozani yo yahudiy emas bular nasroniylarmi deganlar yo nasroniy emas ha qaysi millatdan ha musulmon millatidan ha o'zinglar musulmon deyapsizlarku deganlar sizlar musulmon deyapsizlarku demak musulmonu deganlar shokka tushib qolishgan ya'ni abu hanifa oddiy odam emas abu hanifani nima uchun havori yomon ko'radi ilmiy tupishga tiqib şey tashlaydilar san deyishgan san gapni aylantiryapsan san shu gaping bo'yicha deyishgan e, bizni dinimizdan tavba qildim deb aytyapsan to'g'rimi deganda de, u kishi e, sizlar gumon qilyapsizlarku deganlar inna iism deganlar ba'zi gumonlar gunoh hisoblanadi havorijlarda gunoh kufr hisoblanadi demak bu gapinglarga ko'ra sizlar güman ham gumonga gumon orqali oyatga ko'ra gunohga tushinglar gunoh qilsa kofir bo'ladi deb o'zinglar aytgansizlar sizlar kofir bo'ldinglar hozir deganlar abu hanifaning ilmiy makonatlarini qarang havorijlar mandraj bo'lib qolishgan tavba qildik astag'firulloh qaytadan iymon keltirdik deyishgan buni nima keltirdim mana bu bugun abdulloh e, mujohid deb nomini qo'yib olgan idlibda yuribdi menimcha plyus o'ttiz ikki bilan boshlanadigan telefon tashladi menga lekin bu bola meni dinga xiyonat qildi deganda lug'at shu birodarlar sizlar ham o'rganib olinglar havorijhlar sizni dinga xiyonat qilyapsan desa o'zini din deb nomlagan bo'ladi din o'zi deb o'ylaydi bular umumiy ma'noda shuni bir yetkazay dedim ya'ni bugun o'sha sahihil buxoriyni xatmi to'g'risida gap chiqdi o'sha masala bo'yicha biroz gapimiz uzaydi inshaalloh robbil alamin biz bu maydonda xatoyimizni ilmiy asosda madaniy suratda bizga aytadigan odamlarga eyvolloh boshimiz ustida yerlari bor ularga doim tashakkur rahmat aytamiz lekin to'g'ridan to'g'ri kelib to'g'ridan to'g'ri kelib kecha bittasi o'sha hilol nashrda ishlab yurgan bola bizni yaqin birodarimizni kuyovi shu mana bu jipriqni hilol nashr xoin degan fikrni tarqatib odamlarni fikrini chalg'itib keyin uni o'chirib tashlab hilol nashrni reklama qilib qo'yyapti bularni uslub shu shunaqangi tuhmatni tarqatib tarqatib qo'yaveradi vaqt o'tib bir kun kelganda yana shu tuhmatni qaytadan tepaga chiqarish uchun unga qarshi raddiya yozsam hilol nashrda ishlaganman deb meni haqorat qilyapti og'zi shaloq deb hilol nashrni xoin desa u нормальный ekan ular bu hilol nashrda ishlab bu yerda hammani ko'rganman hadrat manga birinchi edi deyapti de. hadrat meni yo'lga solmaganlarday edi suriyada yurgan bo'lardim hozir deyapti ha suriyadagi yurgan xoyindan nima farqi bor seni hozirgi qilayotgan ishingni hilol nashrni xoyin deyapti musulmonlarni informatsiyalarini olib maxsus xizmatlarga taqdim qilarmish bunga indamaslik kerakmi hech jazo yo'qmi islomda kim nima desa deyaverish kerakmi yo'q bizni yomon ko'rganlar nima sababdan yomon ko'rayotganlarini o'zlari biladi bizni dahriylar yomon ko'radi nimaga dahriylarni darvin nazariyasini lamark sistemalarini pachag'ini chiqarganmiz biladi ko'pchilik bu faxr ma'nosida aytmayapman bu bor ilmiy ma'noda tajribada bor narsa dahriylar ilmiy bahsga ro'baro -ro kelmaganligi uchun endi ular kalaka periodiga o'tishgan hozir kalaka bosqichiga faqat masxara qilishadi faqat shu kalaka qilib o'tirishadi ilmiy bahsga kelolmaydi nechi marta chaqirganmiz kelolmaydi u xurshid mahkamov degani bormi xurshid mahkamov emas edi xurshid xurshid nimadir degani bor edi mahkamovmidi bitta ukamiz bor xurshid mahkamov buemas boshqa bitta o'sha şey. dahriylarni e, teologlaridan faylasuflaridan abdulla karimov ketdi u ya'ni nomi yo'q uni kimligini bilmaymiz sherzod tugagan boshqalari ba'zilari musulmon bo'ldi ular bizga faqat dushmanligi shaxsiy adovati ilmiy bahsga yaramaganligi uchun haqorat qiladi bular yomon ko'rishadi bizni alhamdulillah meni dahriy yomon ko'rishligi faxr aslida ular nima deydi hamma sizni yomon ko'radi ha xudoga shukur ey hamma dahriylar meni yomon ko'rishligi yaxshi bu xursandchilik bu nahotki buni bilmaydi bular tushunmaydi saviya yo'q keyingisi mana abu bakr degani de, bu yerda sizlab yozyapti hozir g'iybat bilan tugatib qo'yasiz efirni hozir deyapti jonli efirda yuzma yuz gaplashyapman abu bakr sanga o'xshagan shiltalar haqida gapiryapti sanga tegishli bu qanaqa is g'iybat san eshitib turibsan hozir san burxoniddin ibn iflosiddin bo'lishing mumkin kimliging ma'lum emas abu bakr siddiq roziyallohu anhuga nomus keltiryapsan bu ismni qo'yib olib ol keyingisi birodarlar bizga dushmanlar sunnat inkorchilari kamoliddin yo'ldosh degani bor edi sochlari to'kilib ketdi men bilan gaplashaverib bechora hozir ko'rinmay ham qoldi nimaga ozodlikda bahsimiz bor ko'ringlar nimaga qanaqa madaniyat bilan gaplashganmiz bi ilmiy asosda bizning bahslarimizga javob berolmagani uchun endi haqoratga kalakaga yo'q gaplarga o'tib ketishgan bizni o'zbekistonda qamalib yo'q bo'lib ketishligimiz uchun zimdan harakatlar qilgan bular pul tikishgan bizga nisbatan bizga ya'ni obro' suyuqasdi ular obro' uchun yurgan odamlarda manga obro'ni keragi yo'q ollohni nazdida biz qilayotgan ishimizga javobgarmiz jamiyatda qonun qoidalarini buzmasdan harakat qilib dinimizga amal qilib dunyodan o'tib olsak bo'ldi bizga obro' kerak emas sizni hurmat qilardim deydi de, bittasi hurmat qilma meni hurmat qilsang yani. minnat qilma meni dinimni iymonimni din haqida gapirgan gapimni hurmat qiling o'zimni hurmat qilishingizni talab qilmayman kerak emas manga choyimni o'zim damlab olaman kofeimni o'zim damlab olaman sizga choy damlattirmayman sizni hurmat qilardim minnat qiladi hurmat qilmang kerak emas uni atrofidagi hammasi dushman bizga sunnat inkorchilari bizni ko'rsa oyog'i qaltiraydi dilnurni ahvolini ko'rdinglar keyingi dushmanlarimiz hizbiylar hizbiylar bizni ko'rgani ko'zi yo'q nima uchun chunki hizbiylarning hizbiylarning o'ta sayoz odamlar ekanligi hizbiylarning eng man dodaman deb o'tirgan anu 4 soat to'xtamay gapirib biror ta oyat hadis gapira olmaydigan mahmud degani bor demokratiya kufur deydi bugun ukrainani e, yuvindisini ichib o'tiribdi qiziqligi qarangda buni mahmudni bahsdan oldin bilganmiz turkiyada o'tirganligini bu bahsdan keyin bizni joyimizni aniqlashibdi deb de, turkiyadan qochib ukrainada qo'lga tushdi ya'ni turkiyada yurganligini e'lon qilmasdan kım berkinib yurgan edi e'tibor beryapsizmi turkiya musulmonlarni yurti ukrainaga qochdi mendan so'rashdi işte, men aytdimki ukraina bunga yordam beradi juda katta ehtimol bilan nimaga chunki rossiya bilan muxolifat rossiyadagi hamma hizbiylar ukrainaga qochgan ukraina bunga yordam beradi deb de bu siyosiy tahlil qilgan edik hozir joyi adresi telefon nomeri kelsanglar kutib olamizga ga aytyapti mahmud hizbiy demokratiya e, sug'organ suvni ichib bizga demokratiya kufr deyapti masalan biz demokratiyani din deb qabul qilmaymiz u qandaydir arach deymiz islom shariati man qilmagan e, masalan svetoforni qizilida to'xta sarig'ida tayyorlan yashilida de o't desa demokratik qonunlarda shunga o'xshagan narsa bo'lsa amal qilaveramiz islom buni man qilmaydi nimaga misoliil mursala degan qoida bor shariatda amal qilaveramiz bunga o'sha o'shan uchun biz demokratiya haqida muammoga kirmaymiz amalimizni qilib dinimizga amal qilib yashayveramiz lekin u nima dedi demokratiya kufr dedi va oqibatda o'sha kufrdan yordam oldi endi nima bo'ldi uning o'zini e'tiqodi bo'yicha abu hanifa aytganlaridek o'zi kofir bo'ldiku hozir joyini aniqlab aniq bu ukraina bunga boqiyapti buni qurbonlikka demak birodarlar bular bizni dushmanlarimiz hizbiylar bizni yomon ko'radi e, nimaga hizbiylikning o'ta siyosiy dushmanga xizmat qilayotgan jamoa ekanligini keskin isbotladik alhamdulillah alloh bunda nusrat berdi bizga minglab hizbiylik orqasida yurgan odamlar bizni do'stimiz birodarimizga aylandi ahli sunnaga qaytdi yuzlab ikki yuzlab zonalarda yurgan shu hizbiylik orqasidan musibatga uchragan birodarlarimiz tavba qildi qaytdi orqaga biz bilan birodar bo'ldi lekin qaytolmaganlari mahmudni atrofida yurgan bechoralar dushman bizga havorijlar bizga dushman birodarlar hashaviylar bizga dushman birodarlar salafiy soxta salafiylar dushman bizga endi bu sanab o'tilganlar ichida siyosiy muxolifatlar bor masalan deylik e, tangrichilar dushman bizni asosan shaxsan meni e, figuraviy dushman deydi ustimdan yozishib hozir harakat qilishyapti buni yo'q qilish kerak qamatish kerak to'xtatish kerak nimaga ularga ular, ular meni o'ziga g'ov deb bilyapti alhamdulillah endi shu gapdan keyin mana abu bakr profilini qo'yib olgan sharlatan e, nusxalar nima deyapti manga sizni hamma yomon ko'radi deyapti alhamdulillah hamma deganda de kimni aytyapti bu mana shularni aytyapti meni yaxshi ko'radigan meni hurmat qiladigan man bilan solomaligi bor o'n minglab balki hozir yuz minglab tanishlarim bor yuz minglab man ko'rmagan bo'lsa ham meni ko'rib meni bilib man bilan solomalik qiladigan shu savollar tashakkurlar bir qancha e, e'tiroflar yotibdi bu alhamdulillah robbil alamin endi bular ham meni hurmat qilsin deb harakat qilishim kerakmi man ben. havorij meni hurmat qilsinmi hizbiylar meni hizbiylikdan tavba qilmasdan turib meni hurmat qilsinmi dahriylar meni yaxshi ko'rsinmi yaxshi sunnat inkorchilari meni hurmat qilsinmi yo'q xohlamayman va keskin davom etaman bularga qarshi mening suhbatlarimda ularga mana shu toifalarga qarshi keskinlik davom etadi ahli sunna val jamoa boshim ustiga xizmatini qilaman inshaalloh robbil alamin jonim tanimda bor ekan ahli sunnaning xizmatidaman imom moturidiy imom ash'ariylarga til uzatganni tilini kesaman inshaalloh robbil alamin bu, bu yo'lda qaytishi yo'q endi endi bu masalalarda trol bo'lib olib harakat qilayotganlar yo dahriylar yo hizbiylar yoki havorijlar yoki sunnat inkorchilari yoki siyosiy maqsaddagi odamlar ahli sunna val jamoa do'stim meni asl natijani shunda qarab baholab olamiz subhanakallohi va bihamdik نشهد ان لا اله الا انت ونستغفرك ونتوب اليك واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. حينما رددت يا رب العباد روحي.